assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bo'lajak obunachilar hech kimsir emas insoniyat tarixida eng dahshatli va eng ko'p qurbon berilgan urush bu ikkinchi jahon urushidir ikkinchi jahon urushi 1939-yilning 1 sentyabrida germaniya natsistlarining polshaga hujum qilishdan boshlanib 1945-yilning 2 sentyabrida yaponiya imperialistik imperiyasining aqshga taslim bo'lishi bilan yakun topgan bugun sizlarga hali hech qayerda uchratmagan 10 ta fakt haqida ma'lumot berib o'taman birinchi fakt hech kimga sir emaski gitler insoniyat tarixidagi eng dahshatli qirg'inlarni va qiynoqlarni amalga oshirgan ularning ichida eng dahshatli va eng ommaviy qirg'inni yahudiylarga nisbatan qo'llagan ikkinchi jahon urushi davrida natsistlar 6 million yahudiyni qirib tashlabgina qolmay ularning ustida turli xil tajribalarni o'tkazishgan masalan natsist shifokorlari suyaklarni davolab bo'lmas darajaga kelishi uchun uni necha marotaba sindirish kerakligini bilmoqchi bo'lishgan va buning uchun yahudiylarning suyaklarini qayta va qayta sindirib ko'rishgan odamlarning peshona qismidagi do'nglik qismini topish uchun uni bolg'a bilan urib chiqishgan shuningdek atmosfera bosimini inson tanasiga ta'sirini aniqlash uchun yana bir qator dahshatli tajribalarni o'tkazishgan bundan tashqari mahbuslarni turli xil yuqumli kasalliklar bilan kasallantirilgan va ularning qo'llari va oyoqlari kesib olingan transplantatsiya tajribalari uchun mushaklar ham kesib olingan ikkinchi fakt hammamizga ma'lumki yaponiya ikkinchi jahon urushi davrida natsist germaniyasi va mussolinining italiyasi bilan ittifoq tuzib antanta ya'ni sssr buyuk britaniya va amerika qo'shma shtatlariga qarshi kurash olib borgan ularning ichida amerika qo'shma shtatlariga qarshi tinch okeani havzasida dahshatli janglar olib borilgan o'sha paytda yapon bosqinchilari qog'oz va ipak yordamida 9 mingta havo kemalarini yasab rezinali pufakchalar yordamida amerika qo'shma shtatlari tomon uchiriladi ushbu qurol amerika qo'shma shtatlarining piyodalarini yo'q qilishga mo'ljallangan edi mingdan ortiq pufakchilar esa michigan shahriga yetib keladi ammo ko'plab odamlarni qirishga mo'ljallangan ushbu qurol muvaffaqiyatsizlikka uchraydi shunga qaramasdan Oregon shtatidagi piknikda bo'lgan 6 amerikalik 5 ta bola va 1 ta homilador ayol mana shu pufakchalar sababli halok bo'lishadi uchinchi fakt tarix kitoblaridan shuni bilamizki ikkinchi jahon urushida eng ko'p qurbonlarni sssr berganligini butun urush davomida sssr tomonidan 28 million askar va tinch aholi vakillari halok bo'lgan hattoki birgina leningrad qamali paytida 649 ming harbiy va tinch aholi vakillari halok bo'lgan ba'zi adabiyotlar esa ko'proq 1.5 million bu ko'rsatkichlar butun urush davomida o'lgan amerikalik va ingliz askarlarnikidan ham ko'proqdir to'rtinchi fakt ikkinchi jahon urushi davrida aqsh harbiylarining orasida 600 ming yahudiy xizmatda bo'lgan ularning 35 mingdan ziyodi janglarda halok bo'ldi yaralandi yoki bedarak yo'qoldi eng qizig'i shundaki urushdan keyin bor yo'g'i 2tagina yahudiy jasorat medaliga sazovor bo'ldi 5-fakt 1935-yili ingliz muhandisi robert uotson uat dushman samolyotlarini radio to'lqinlar yordamida yo'q qila oladigan o'lim nurini yaratdi keyinchalik uning ixtirosidan radar hamda radiolokatsiyada foydalanila boshlandi 6-fakt ikkinchi jahon urushidan so'ng germaniya hukumati buyuk davlatlarga katta miqdorda tovon puli to'lashi kerak edi lekin germaniya hukumati bunday katta miqdorda tovon pulini to'lashga qobiliyatiga ega emasdi shunga qaramasdan bular uni uddalay olishdi xo'sh qanday uddasidan chiqishdi 6-faktimiz mana shu haqida gitler davrida maks kellerga nomiga soxta hisobraqam ochilgan germaniya hukumati undan yevropadagi yahudiylardan olingan pul va oltin qimmatbaho toshlarni saqlash maqsadida foydalanishgan ekan keyinchalik ikkinchi jahon urushidan so'ng bu boyliklar germaniya hukumatiga katta miqdorda tovon pulini to'lashga asqotganligi shubhasiz 7-fakt svastika nemislarning bayrog'i qadimgi diniy ramz hisoblangan bu asosan sanskrit tilidan kelib chiqqan bo'lib mazkur belgi qadimgi odamlar uchun omad va hosildorlikning ramzi sanalgan svastika timsoli asosan yunoniston misr xitoy hindiston va hinduylarning ibodatxonalarining xarobalarida uchraydi 8-fakt ikkinchi jahon urushi davrida stalingrad jangi insoniyat tarixidagi eng qonli to'qnashuvlardan biri bo'lgan yodingizda qolsin 1942-yilning 17-iyunidan 1943-yilning 2-fevraliga qadar davom etgan bu jangda 470 ming sovet askarlari ba'zi adabiyotlarda esa ko'proq 1 milliondan oshiq va 300 mingdan ziyod nemis askarlari ba'zi adabiyotlarda esa ko'proq 750 ming
halok bo'lishgan. Sovet qo'shinlarining bu jangdagi g'alabasi Sovet ittifoqining siyosiy va harbiy nufuzini oshiribgina qolmasdan, ikkinchi jahon urushida tub burilish yasagan nuqta sifatida qaraladi. 9-chi fakt. 1940 va 1945 yillarda AQShning mudofaa byudjeti 1.9 milliard dollardan 59.8 milliard dollarga oshib ketadi. 10-chi fakt. 2-chi jahon urushi davrida nemislar ilk marotaba jangovar samolyotlar, jumladan Messerschmitt Mi-262 dan foydalanganlar. Shunga qaramasdan ular harbiy harakatlarga ta'sir qila olmadi. Sababi jang maydoniga ular kechiktirib yetkazilganligi edi. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosinglar, yoqmagan bo'lsa dislike bosinglar, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Ha, aytgancha, obuna bo'lishni va qo'ng'iroq tugmasini bosishni ham unutmanglar.